Xatirchi tekstilga savuch reditel bo'lib kirdik. Yalovnovskga murojaat qilsak, sen surogini o'tkazib yuborgansan, biz qilib bera olmaymiz. Bu qanday ishlash mumkin? Hamkor hamkorning moli mulkini qonuniy yo'llar bilan tortib olishga kiryapti-da bu. Tortib olmoqchi bo'lishyapti, tortib olishga tayyor qilib qo'yishdi. Prezidentimizni topshiriqlarini ular bajarish kerak edi. Ular ishlatib 1000 ish o'rnini yaratib berdi, ishlatib qo'yish kerak edi. Undan keyin kimgadir investor topib berish kerak edi. Ozmi ko'pmi foydam tegyapti. Bittagina farzandim yolg'iz boshim bilan ana shu yerdan boqayapman to'g'risida. Men o'ylayman, hukumatimiz ham befarq bo'lmay, akani qo'llab-quvvatlash kerak. Xatirchida ishchi o'rni yaratgan shuncha. Bugun mana shu eshiklardan minglab ishchilar kirishi va yaxshi maoshlar olishi mumkin edi. Afsuski, tunu kun bu eshiklar yopiq. Mana oradan 4 yil o'tsa hamki, Xatirchi tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasi o'z faoliyatini yo'lga qo'ya olmay, turli qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Human.uz axborot portali mazkur muammoni o'rganish maqsadida Navoiy viloyati Xatirchi tumani Xatirchi tekstil korxonasiga yetib keldi. Ilgari Xatirchining olis bir nuqtasi bo'lmish, odam oyoq bossa botqoqlikka botadigan, hali o'zlashtirilib ulgurilmagan xaroba yer bugun mutlaqo tanib bo'lmas makonga aylantirilgan. Mirishkor tadbirkor Zavqiddin Mahmudovning katta mehnati, sa'y harakatlari bilan Chuvak qishlog'ida Xatirchi tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati zamonaviy korxonasi qad rostlaydi. Endilikda qishloq kishilari ishli bo'lib, oilalariga daromad kira boshladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2017-yilning 28-marta Navoiy viloyatiga tashrifi chog'ida Xatirchi tekstil korxonasini ishga tushirilishi bo'yicha bir qator topshiriqlarni berib o'tgan edi. Afsuski, yurt rahbari tomonidan berilgan topshiriqlar natijasi Xatirchida ko'ngildagidek emas. Dastlab Xatirchi tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasining ishga tushirilishi 2021-yilning may oyiga to'g'ri keldi. Aslida esa korxona o'z faoliyatini yuqorida aytilgan muddatdan oldin erta boshlashi kerak edi. Biroq hozirgi kunga qadar korxona elektr energiyasi ta'minoti masalasida turli to'siqlar bilan kurashib kelmoqda. Shu sababdan korxona to'liq quvvat bilan ishga tushib keta olmagan. Ayni vaqtda esa ayrim amaldorlarning bosimi ostida qolgan korxonaning faoliyat yurishiga imkon bermaslik, tezroq inqirozga olib kelishga bo'layotgan nojoiz harakatlar tadbirkorni sarson va sargardon ahvolga solib qo'ygan. Siz tasvirda ko'rib turgan mazkur zamonaviy uskunalar korxonaga turli Yevropa mamlakatlaridan keltirilgan. Ammo bu uskunalar ishlamay yotibdi. Korxona hozirgi kunga kelib afsuski bankrot holatiga kelgan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ayrim manfaatdor shaxslar tomonidan korxonaning faoliyat yuritishiga imkon berilmayapti, yo'l qo'yilmayapti. Bizning Xatirchi tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatimiz Asaka bankning o'z mablag'lari hisobidan Xatirchi tumani hududida tekstil fabrikasini tashkil etishdan iborat bo'lgan, ya'ni Xatirchi tumanida tekstil fabrikasini, ya'ni 5000 tonna ipkalava, 6000 kvadrat metr mato va 4 million dona tayyor mahsulot ishlab chiqarish loyihasi taqdimot qilingan va u tasdiqdan o'tgan. Shu ishlarni Asaka bankning yo'l xaritasiga asosan Asaka bankning Asaka Capital Invest
tashkiloti orqali Xatirchi tekstil tashkil etilgan 2007-yilda va unda 8 gektar yer maydoni ajratib berilishga va Xatirchi tekstil korxonasiga Xatirchi Asaka Capital Invest o'zi direktor qo'ygan. Ular TEO'larni ishlashgan, ya'ni texnika ekonomistik abasnavalarni qilishgan, proyekt smeta loyihalarini ishlab chiqishgan. Shu bilan qurilish montaj ishlarini quruvchi ta'minlashgan, qurilish montaj ishlarini boshlashgan. 2018-yilga kelganda biz men o'zim tekstil fabrikasi qurish maqsadida ko'proq tijorat banklariga murojaat qilib o'zimni mablag'im hisobida qurishdi va obrudnaga kredit so'ray yurganimni bilgani uchun Asaka Bank menga mana shu Xatirchi tekstilda sherik bo'lishni taklif qildi va biz rozilik bildirib shu yerda sheriklik bo'ldik. Sherik bo'lib, ya'ni Xatirchi tekstilga sauchreditel bo'lib kirdik. Sauchreditel bo'lib kirib 2018-yilda bu yerda qurilish montaj ishlarini o'z hisobimizdan bajarishni o'z zimmamizga oldik. Biz ushbu qurilish montaj ishlarini 68 milliard so'mlik smeta qiymati bo'ladigan bo'lsa, shu smeta qiymatidagi barcha qurilish montaj ishlarini 20-yilga kelib pandemiyaga qaramasdan va bu arada bizni shu Xatirchi tekstilga bir qandaydir tushunmovchilik bilan jinoyat ishlari ochilib 7 oy hisob raqamlarimiz yopilib qolishiga qaramay, ya'ni prezidentimizda dasturida turgan loyihalarda jinoyat ishi ochilib yopilib qolishiga qaramasdan 20-yili biz bino inshootni qurib bo'lib chet eldan kelgan abarundani hozir ko'rgan hamma ishlab chiqarish, ya'ni 3 ta sex, ipkalava, mato to'qish va ipkalava buyash sexlarini 100% montajlarini va qurilish ishlarini tugatganmiz. Bu faqatgina Asaka Bank abarudnaga, ya'ni ishlab chiqarish uskunalari uchun 18 million 200 ming yevro miqdorida kredit mablag'i ajratib bergan. Germaniyani Truschler va Saurier kompaniyasidan IP Group fabrikasi, Belgiyani Picanov kompaniyasidan to'quv stanoklari, to'quvgacha bo'lgan tayyorlov qismi Koreyani Ukim kompaniyasidan, ushbu to'qilgan matolarni sifatini tekshirish bo'yicha laboratoriya Turkiyani kompaniyasidan olib kelingan. Iplarni sifatini tekshirish bo'yicha Germaniyadan laboratoriyalar olganmiz. Ushbu ipkalavalarni ishlab chiqarishga kerakli bo'lgan jihozlari Hindistondan olingan. Bu yoq seximiz esa Turkiyadan keltirilgan. Turkiyani Dilmiller kompaniyasiniki. Bu loyihamizda hozirgi ahvolda, ya'ni bankrot holatiga kelib qolishining birdan bir sababi bu yerda kichik sanoat zonasi hududi va Navoiy industrial ekonom zonasini hududiga bo'lishimizdan qat'iy nazar bizda elektr ulanish nuqtasi yo'qligida bo'lib qoldi. Loyihani bajarish davrida hudud elektr tarmoqlari bizga elektrni ta'minotini qilib bera olmadi. Bu 20-yil avgust oyiga 100% ishni bitirgan bo'lsak, oxiri biz murojaat qilib o'rdik muhtaram prezidentimizni 2020-yili noyabr oyida kichik biznes vakillariga bag'ishlangan elektr yig'ilishlarida so'rov oldilar. Nima yirik investitsion loyiha Xatirchi tekstil haligacha ishga tushmagan. Bu aslida 18-yilning 3-chi choragida ishga tushish kerak bo'lgan. Surilib kelib 20-yilga qolib ketdi. Ajratilgan kreditlarga kelgan mashinalar hammasi 20-yil montaj qilib bo'lingan avgustga qadar. Lekin elektr energiyasi umuman ta'minoti bo'lmaganligi uchun 21-yilning iyunigacha umuman ta'minot bo'lmadi. Xo'sh, korxona uchun elektr energiyasi nega shu choqqacha berilmay kelindi? Korxona mas'ullari Xatirchi tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatni elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun talab etiladigan 16 ming kilovat kuchlanishli elektr podstansiyasini qurish uchun amaliy yordam so'rab, bir necha joyga murojaat etgan. Lekin bu masala bo'yicha mutasaddilar tomonidan hanuzgacha e'tibordan chetda qoldirib kelingan. Biroq vaqtinchalik ravishda bo'lsa ham 2021-yilning iyun oyida Xatirchi paxta tozalash zavodining havo elektr uzatish liniyasidan korxonaning bir qismi ipkalava ishlab chiqarish sexiga yetadigan quvvatda elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. Mato to'qish binosi hamda ip kalavani bo'yash binosida esa to'liq dastgohlar o'rnatilishiga qaramasdan elektr energiyasi quvvati yetmasligi sababli texnik uskunalarni ishlatish imkoni bo'lmadi. Oqibatda ish unumdorligi yana sustligicha qolaverdi.
Bank kreditlarini foizlari tani umuman to'xtatilmadi. Umuman pandemiya davrida ham hisobatga olinmadi. Bir marta 20-yilda elektr yo'q deb dod deganimizga restrukturizatsiya kapitalizatsiya qilib berishdi-da. Lekin bu yo'g'i yana bir yil cho'zilganini foizlari nimalari bo'yinimizga kelaverdi. Bo'yinimizga kelavergandan keyin biz ishga tushdik, endi bizga ochib ber dedik. Bo'ldi, ishlavering dedi. Biz tegmaymiz, oborot qilib, oboratni stressangni o'zing yarat degani uchun 620 ming dollar hisob raqamiga pul tushirdik. Ya'ni kompaniyon oldindan to'lab beryapti. Ammo Asaka Bank bir so'm ishlatgani qo'ymay yechib olyapti. Paxtani sotib olishga mablag'imiz yo'q endi hisob raqam. Hisob raqam ochilmaydi, ishlamaydi. Ishlashga qo'yishmadi. 620 ming dollarni hech narsasiz yechib olishdi. Sardor Umrzoqovga uchrashishga bordik, murojaat qilib bordik. Avgust oyida prezidentimiz tadbirkorlarni uchrashuvlari 20-avgustda qo'yilganiga shunga ishtirok etib murojaat qilamiz dedik-da, bizni Bafoyev qabul qildi. Bafoyev qabul qilib bizni hamma narsalarimizni eshitdilar-da, bankni chaqirib, bularga davay shu qismini endi bularni ayb emas. Bu shunday bo'lgan, bularga restrukturizatsiya yoki kapitalizatsiya deb prolongatsiya qilib berasan, shuncha summani qilib beringlar dedilar. Bular xo'p deyishdi-da, lekin protokol chiqdi. Biz avgustda murojaat qilgan bo'lsak, kelib noyabr oyida protokol chiqarishdi-da, protokolga talab qo'yishdi. Bino inshootni zalogga qo'ysang, biz senga prolongatsiya qilib beramiz deyishdi. Unga qadar faqat berilgan ishlab chiqarish avarundalari va kredit qaytmasi sug'urtalari turgandi. Biz rozi bo'ldik. Ular talab qo'ygandan keyin bu yerda kadastr qildik, garovga qo'yib berdik. Garovga qo'ygandan keyin ular bir oyda ichiga qilib berishing kerak edi, protokolni bir oylik surovga bordi, sen qilib bermading, bir oyda ichiga ulgurmading. Biz protokolni surovga o'tib ketdi deb bizga amalga oshirib berishmadi. Va bizga aytishdiki, mayli yana bir oyga cho'zib beramiz. Mana bu yerda chiqqan foizlarini to'lab berdi işte. Xo'p dedikda, foizlarini ham dekabr oyida 253 ming dollar va 700 million so'm pul to'ladik. Bizda nimamiz hisob kitobimiz bo'yicha bu o'sha chiqqan foiz va tanni yopish kerak edi. Ammo bular dekabr oyining oxiriga kelyapti-da, bizga shartnomalarni o'zgartirib ber, mana qilib berdik sizlar talabni desak, yo'q, protokolni surovga o'tgan ekan, головной офис bizga ruxsat bermadi, qilib bermaymiz, murojaatingiz bo'lsa головной офисга murojaat qiling deyapti. Головной офисга murojaat qilsak, ha, sen surovni o'tkazib yuborgansan, biz qilib berolmaymiz. Bu qanday ishlash mumkin? Bu hisob raqamni ochib bermasa, elektr tarmog'idan elektr ulangan bo'lmasa, bu birinchi masalada. Elektr masalasiga keladigan bo'lsak, elektrni 20-yilda yo'q deyishdi. 21-yilda mana bir qismni topdik, mana berdik deyishdi. Nega Qobil Tursunovni vaqtida o'sha elektr hudud rahbari ham bir boshqa odam edi. Ikkalasi elektr yo'q deb turgan joyiga bugun Normat Tursunov kelyaptilar-da, viloyatga yangi hokim kelib fabrikani o'rganyaptilar-da, bizga ana shunday to'k muammosi bor. Prezidentimizning farmoyishlari chiqqan, shu farmoyish bo'yicha alohida pastansa qurib berilish kerak edi. 21-yilda qurib bitqizilish kerak edi. Bu haligacha bitqizilmagan. Shuni bitqizitirib bizga elektrni bersangiz ishlasdik degandan keyin yangi hudud elektr tarmoqlarini direktorini chaqirib oldilar-da, nega yo'q? Sen bunga topib berasan. Qanday bu loyiha bo'lgani qilinmagan deganda, 3 kunda 5000 kilovat tok topib berishadi. 20-yil topilmagan tok. Fevral oyining 20-si 22-yilga kelib, fevral oyining 22-sida 5000 kilovat rayondan pastansasiz tok topilib berilyapti. Buni qanday tushunishni men hech aqlimga sig'dira olmayman. Tok topildi, endi zavodni yuritish uchun hisob raqamlar yopiq, prosrochkalar buncha deb bank hisob raqamini yopgandan bankrotlik holatiga kelib o'tiramiz. 2021 may oylaridan boshlab shu yerda ish faoliyatimni yuritaman. Bu yerda men ish yurituvchi, ya'ni instruktor bo'lib ishlayman. Bu yerda sharoitlari juda ham yaxshi. Abitlari yaxshi, mana bir qadam bizni borib kelishimizga yaqin. Keyin avtobus texnika qo'yilgan, olib olib kelishlarga rag'batlar beradi, yaxshi ishlagan ishchilarga bayramlarda sovg'a salom, produkta beradi, un, moy, go'sht, guruch, hamma narsa yaxshi. To'liq ishlaymiz desak, hozir bizga xomashyo yetishmayapti. Xomashyo yetishtir
ishlari berilganda juda ham bizga yaxshi bo'lardi. Hamma masalan turmush o'rtog'i bilan birga ishlaydi, oilasiga moddiy yordam ko'rsatadi bu yerda. Men ham masalan 10 yildan beri ishsiz yuribman. Shu yerga ishga kirib juda ham xursandman. Bu yerda laborant lavozimida ishlayman. Shu yerga ishga kirganimdan beri avval ishsiz edim. Hozir oilamga moddiy tarafdan ancha yordam bo'lyapti, ko'mak bo'lyapti. Hozirda ancha bo'limlarimiz ish to'xtagan, xomashyo yo'qligi sababli buni ham yaqinda yetkazib beradigan umidda bizi. Qolgan nechta ayollar hozir ishsiz, oilasiga yordam bera olmayapti. Oila baribir ko'pchilikki bu yerdan ish topdi, ro'zg'ori o'tyapti. Shuncha ayollarimiz, qizlarimiz, yigitlarimiz hammasi ish bilan ta'minlangani uchun bir yildan beri ishlab kiyotuvdik. Mana xo'jayinim, qizim, men o'zim uchovimiz ishlaymiz. Hozir ish to'xtab qolgan sababli xo'jayinimga ham ish yo'q, qizimga ham ish yo'q. Men o'zim ishlayapman, xey. Zahatirchi xalqi ko'pchilik ish bilan ta'minlandi. Katta rahmat bu boshliqlarimizga. Juda ham yaxshi insonlar. Muomalalari ham, sharoitlari ham yaxshi. O'zim bosh oshpozman. Kuxnada ishlayman. Shu oyliklarimiz vaqtida berilayotgandi. Endi ruzg'orimizga qancha? Men o'zim misol uchun yolg'iz onaman. Ana shida ishli bo'lib 2 yildan beri ishlayman. Hali ishga tushmagan edi yo'q. Men ishlagan paytim oshpoz bo'lib ishlaganimda shu oyliklarimni berib ruzg'orimga ozmi ko'pmi foydam tegyapti. Bittagina farzandim yolg'iz boshim bilan ana shu yerdan boqayapman to'g'risida. Hozirgi vaqtda shu prosrochkalar va ishlamagan vaqtlarimizga chiqqan ta'niy foizlarini hisobidan bank hozir sudga berib ya'ni o'ziga topshirilgan prezidentimizni o'zizga ya'ni Asaka bankka berilgan topshiriqni biz orqali bajartirib qurilish montaj ishiga bank 1 so'm kredit bermagan. U bizni shaxsiy pulimiz 8 million dollar pashdi. Biz bu yerda 7 million 200 ming qurilish montaj ishiga 800 ming dollarga yaqin protsentlarga to'laganmiz. Bu ta'sischi tashkilotimizdan to'laganmiz. Shuncha pulni hozir bular kreditni ta'minot uchun olib savdoga chiqarasharmish. Bu endi qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? Ya'ni hamkor hamkorning moli mulkini qonuniy yo'llar bilan tortib olishga kiryapti-da bu. Tortib olmoqchi bo'lishyapti, tortib olishga tayyor qilib qo'yishdi. Vaholanki o'sha 55-chi bayonnomaga asosan prezidentimizning topshiriqlarini ular bajarish kerak edi. Ular ishlatib 1000 ish o'rnini yaratib berdi, ishlatib qo'yish kerak edi. Undan keyin kimgadir investor topib berish kerak edi. Ammo hozir mana 20-chi yildan beri ishlamay keladi. 1000 ish o'rinlik fabrika ishlamaydi, hech kim qiziqmaydi ham, hech kim buni shug'ullanmaydi ham, murojaat qilmagan, kelmagan bu yerda odamni o'zi qolmadi vazirlarimizdan. Hamma keladi, ko'radi, ha, bo'ladi, bo'ladi, qaytib ketadi. Bo'ladi, bo'ladi, qaytib ketadi. Faqatgina Sardor Umurzoqov 2020 yilda, 21 yilda janjali bilan bayonnomasi chiqdi u kishining protokoli, tadbirkorlar bilan uchrashuv. Keyin esa u kishining protokollaridan kelib chiqib, prezidentimiz farmoyishlari chiqib, pastansa qurilishiga pul ajratildi. Hozir rayonni mavjud pastansasidan bergan bir kunda 5-10 martalab o'chadi. To'k. Bu texnologiya bir o'chib yonishi bizga juda katta qimmatga tushib ketadi. Ya'ni texnologiya shunday injiqki, to'k kamaysa ham ishlamaydi, ko'payib ketsa ham. O'chib yonishini o'ziga biz 3 soat qaytib ishga tushirishga vaqt yo'qotamiz. Bitta hozir ishlab turgan seximizning o'zidan salkam 12 ming dollar zarar keladi. Bir svetni o'chib yonganiga. Ya'ni biz 12 ming dollarlik mahsulotni chiqara olmaymiz. Shu 3 soat, 3 yarim soat ichiga. Uni qanday qilib kimga murojaat qilishimizni bilmayapmiz. Shu uchun biz shu yo'l orqali prezidentimizdan iltimos qilamiz. Shu bizga ishlash uchun imkoniyat yaratib bersinlar. Bizga shu ushbu kredit mablag'larini ozgina prolongatsiya qilib berib, cho'zib bersa biz vaziyatdan chiqib ketamiz. Biz ushbu loyihaga ishtirokchi bo'lib kirishimizga prezidentimizni shu 2007 yildagi tadbirkorlik faoliyatiga keng yo'l ochib berganlardan ruhlanganmiz. Va bu loyiha haqiqatan ham davlat tashkiloti, ya'ni Asaka Bank juda katta bir yirik bankning bir shuncha salohiyati bilan qilingan texnika iqtisodiy asoslarini bular bizdan ko'ra yaxshiroq qiladi degan qilgan, shuni qilgan degan maqsad bilan bu yerda sherik bo'lib kirib, bor budimizni tikib, bugun qurilish ishlarini hammasini o'z mablag'imizdan qilib turib, hozir chuv tushib turibmiz-da. Buni biz qanday
ataştı yolunu bilmeyemiz. Nima deyişti bu? Prezidentimizde kararları bacarılmaya geliyordu. Şunca bizge hayrıhoğ bölüp körüp örgengenleyem yordan beriş olmayordu. Biz bir hayrattamız. Nima kılışımızda bilmeyemiz doğrusu. Bizde hazır ki halatımızda mutasadda rahbarlarının bir ortası yordan kölünü çözgenem yok. Lokaytlik bile kare yaptı. Biz bunu geçimini fakat prezidentimizden kütüyemiz. İlacı bölse Sardor Umurzoğlu'dan kütüyemiz. Çünkü uçuşa hemen bak tadbirkorlarını kölülep gelgeller. Tadbirkorlarının hamasını boşunu silap geliyordu. Biz hakikatten hem görüp durumuz. Biz iltimos kıp olamız. Uşbu müracaatımızda kelip örgenip cöyde hamasına bir hukuki baho verip bizde buna kanki bankrotlik holatından çıkışımızga ameli yordam berishlari so'raymiz. Darvoqa, kuni kecha murojaatchi bilan Human Us uchrashganidan so'ng bosh vazir o'rinbosari Sardor Umurzoqov viloyatga tashrifi chog'ida Xatirchi tekstil korxona ta'sischisi Zavqiddin Mahmudov o'z masalasi bo'yicha vazir bilan suhbatlashdi. Yetimi işleyip siz bulan, bular bulan. Biz imanlı sobot veren ki siz diyen takip kılığınız anlaşıyoruz. Yaşlandı, yaşlandı, kurmuşta koyarız, oturu var. Siz diyen ben takip kılığına olmam. Bular müşterisi, siz. Yani kim gelip bu sobot yaptıklarınızda oturup da vaka ediyoruz. Bular siz bu işe canlı bular mı yapacak mı? Takip edin. Bavul Mekka, ben bana verin ha. Agar bunlar menga sharoit yaratib, hisob raqamlarini o'tib bersa, aylama barmoq ham o'zim topdim. Va yil oxirigacha kamida 8 million, bo'lmasa 2 million eksport qilish salohiyatiga ega bo'ldim. Buni va'da beraman, qilaman. Bu yerda men 1000 ta odamni ishlab qo'yaman. Prezidentimizning bir so'zlari bor. To'la qonli klaster bu kim? Qanaqa tadbirkor? Unda 5 ta tarmoq bo'lgan tadbirkor bu klaster deganlar. Paxta kirib, tayyor kiyim-kechak bo'lishgacha. Hozir bizda Xatirchi tekstilda mavjud liniyamiz paxta kirib, kiyim-kechak bo'lgungacha bo'lgan tarmog'i bor. Bizda faqatgina bitta klaster tizimi yo'q. Ya'ni paxta yetishtirish tarmog'imiz yo'q, lekin ammo shu paxta yetishtirish klasterini bo'lamiz degan maqsadda oldindan texnikalar sotib olgan. 45 ga yaqin traktorimiz bor, qolgan texnikalar, kultivatorlar. Bular hozirgi vaqtda ham 2 yildan beri Xatirchi xalqini, Xatirchi fermerlarini xizmatini qilib kelyapti. Paxta ekishdan tortib ularni agrotexnik xizmatlari va o'sha kultivator deysizmi, yer chopig'i deysizmi, shudgori deysizmi, ekish deysizmi, hamma texnika, lazerni planrovka ham bor bizda. Hammasi o'zimizda mavjud. ...2022 yil paxta hosilini yetishtirish bo'yicha men tumanda qaytadan klasterlar tanlovi bo'ladi deganimizda men ochiq gap o'tgan yil ham Xatirchi tekstil bilan shartnoma qilmas ekan, lekin texnikalarni ishlatgandik. Necha yildan beri Baxt tekstilga biz paxta topshiramiz. Men butun fermerlar nomidan baralla aytaman bu gaplarim uchun hamma joydan javob berishga tayyorman. Xatirchiga fermerlarga bir dona hali ketmonlama bermagan. Mana shuncha texnikalar mana hozir biz ham 2022 yil urug'ini qaryapmiz. Mana shu texnikalardan biz foydalanamiz. Hamma butun Xatirchiga xizmat qilishyapti. 2022 yil hosilini topshirish bo'yicha Xatirchi tekstil bilan shartnoma qilishga ruxsat berishni so'rayman. Men fermer sifatida, o'sha tadbirkor sifatida aytaman. Ishlashganmiz bular bilan mana hamma imkoniyatlari bor. Men Zavqiddan kelgan butun Xatirchilar nomidan rahmat aytaman. Sababi bir odamni ish bilan ta'minlash, bir odamni gunohdan qaytarish bo'ladi. Odam gunoh qilish uchun birinchi bekorchi bo'lish kerak. Hamma ish qiladi, hech bo'lmasa o'tirib g'ibat qilib o'tiradi, bekor bo'lsa. Nechta ayollar, tuman ayollari ishida, xotin-qizlar ishlayapti. Men o'ylayman, hukumatimiz ham befarq bo'lmay, akani qo'llab-quvvatlash kerak. Xatirchida ishchi o'rin yaratgan shuncha boshqaga, men ko'p misol keltirishim mumkin. Bu mablag'ini olib 20-30 yil bemalol bu odam dam olishada, mashhad qilib yursam bo'lardi, shuncha pul belga qilmasdan. Bardi. Lekin rahmat aytaman, endi men o'ylaymanki, hali adolat qaror topadi. Akani ham shuncha mehnatlari samarasi zoyi bo'lmaydi. Klaster tizimini
Bar bir tumanda ikkitadan bo'lsin deyilgan prezidentimizni topshiriqlari bor edi. Shunga asosan har bir tumanda ikkitadan klaster tashkil etilishi shart edi. Bu bo'yicha 22 yil tenderlar qo'yildi, lotlar e'lon qilindi, lotlarda tenderlarda ishtirok etdik. Shuncha narsamiz bo'lib, ammo biz yuta olmadik buni. Biz tushunmadik, bu qanaqasiga bular tender o'tdi-da bitta fermerga 3000 gektar yerni berishyapti. Aslida lotlar 5200 bitta lot, 5600 gektar bitta lot edi. Ikkita lotga bo'lingandi. Umumiy gektari 11800 gektar bo'ladigan bo'lsa ikkiga bo'lgan. Hozirgi vaqtda protokol chiqyapti. Prezidentimizda topshiriqlarimni olib qo'yilgan vaqtda sizga 8000 gektar, 3000 gektari boshqa bir klasterga berib yuborilyapti. U klasterda ham, bu klasterda ham hammasini bu yerda ishlab chiqarishi yo'q. Ishlab chiqarishi bo'lgan tashkilotga nega berishmadi? Bunisini ham tushunmadik. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, korxona oldida turgan bunday muammolarni bartaraf etishda tegishli mutasaddi idoralar befarq turmaydilar. O'ylaymizki, Navoiy viloyati va Xatirchi tumani hokimliklari tadbirkor ishini har tomonlama qo'llab-quvvatlab, ko'mak berib qanot bo'ladilar. Biz bu mavzuga yana qaytamiz.